assalomu alaykum aziz muxlis rossiya nato davlatlariga hujum qiladimi peskov javob berdi rossiya nato a'zo davlatlariga hududiga bostirib kirish yoki hujum qilish niyatida emas bu haqda rossiya prezident matbuot kotibi dmitriy peskov ma'lum qildi rossiyaning ukrainadagi harbiy amaliyoti munosabati bilan nato a'zolari davlatlari hududiga bosqin yoki zarba berilishi mumkinmi degan savolga peskov quyidagicha javob qaytardi agar bu o'zaro kelishuv asosida qilingan harakat bo'lmasa agar ular bizni bunga majburlamasa biz bu haqida o'ylay olmaymiz va biz bu haqida o'ylashni xohlamaymiz degan peskov eslatib o'tamiz yigirma to'rtinchi mart kuni brusselda bo'lib o'tgan natoning favqulodda sammitida yakunida alyansga a'zolar ukrainaga qo'shin yubormaslikka ke kelishib oldilar ammo nato ukrainani kimyoviy biologik va yadroviy qurollardan shuningdek kimyo mudofadan himoya qilish uchun uskunalar beradi shuningdek alyans rossiya qurolli kuchlarining ukrainadagi maxsus operatsiyasiga javoban yevropaga qo'shimcha to'rtta qo'mitalarni jangovar guruhlar tuzadi bular nazarda tutilgan hujjatda alyans qadamlari profilaktik mutanosib bo'lib qolishi va inqirozni kuchaytirishga qaratilganini ta'kidladi unga ko'ra nato sharqiy qanotga 40 ming askarni va janob kuchlarni elementlarini joylashtirgan